sakinat deganda nima tushuniladi bir kishi so'rab qoldi men sakinat ichki tuyg'u bo'lib qalbdagi xotirjamlikdan iborat dedim u bo'lsa yo'q unday emas dedi buning bir tarifi bormi xuddi quyosh bulut yoki oyni ta'riflagandek ta'rifla deydi bunaqasini bilmas ekanman shunga sizlardan bir so'raychi degandim bismillah alhamdulullah vasalatuvassalam ala rasulul o'z ta'rif beribsiz ekan shu tarif shu to'g'ri ta'rif o'sha inson qalbiga beriladigan xotirjamlik degani bu narsa iymondan keyin kelib chiqadigan alloh taolo tarafidan berilgan bir sovg'a sakinatni shunday qilib ta'rif bersak bo'ladi ya'ni inson qalb amallarini qilishdan alloh taologa taslim bo'lishdan alloh taoloni buyruqlariga odam bo'ldi men shuni qilaman deb bo'yniga olishdan keyin kelib chiqadigan ollohni nimasi bu sovg'asi bu xotirjamligi maa <laughs> olloh taolo aytadiki ularni qalblariga biz sakinatni tushirdik sakinat degani xotirjamlik odam vahimaga tushmaydi hovdiramaydi masalan bir narsa bir qo'rquv xavflar ketadi qalbidan bu u narsa juda katta ne'mat bu sakinat odamni qalbiga xotirjamlik kelishi alloh taolo tarafidan beriladigan katta bir sovg'a buni sababi undan oldingi mo'minni o'zini olloh uchun topshirib qo'yganligi alloh uchun taslim bo'lishi şu. mana shundan keyin alloh taolo tarafidan unga sakinat beriladi sakinat degani hozir savol beruvchimiz aytgan ta'rif to'ppa to'g'ri tup ta'rif inson qalbiga beriladigan xotirjamlik degani buni endi quyosh bilan oyni ta'riflaganday ta'rifla desa bu farqli narsa sakinat bir ma'naviy narsa uni ta'rifida faqatgina tushuntiradiz xuddi muhabbat nima desa muhabbat quyoshga o'xshagan yumaloq bo'ladi yarqiroq bo'ladi deb kim ta'rif bera oladi muhabbat degan qanday ta'rif berasiz masalan qalbdagi bir kechinma u qalbiy kechinma inson bir yaxshi ko'rib qolishi yoki g'azab masalan qanday ta'rif berasiz g'azab deganda g'azab semiz bo'ladmi ariq bo'laimi uzun bo'ladmi qisqa bo'ladimi rangi qanaqa bo'ladi deyilmaydiku u quyosh oyni tarifi bu maxsus narsani ta'rifi ta'rif berilaveradi masalan mana bu narsaga qalamga ta'rif ber desa ta'rif beraverasiz masalan bunaqa shakli bunaqa shakli deb lekin u ma'naviy narsalarga ta'rifida u qalbiy narsa faqatgina tushuntirish bilan bildiriladigan narsa qisqasi shu qalbda bo'ladigan alloh taolo tarafidan beriladigan xotirjamlik bu xotirjamlikni olloh beradi nima uchun inson ollohga taslim bo'lib ollohga ke, e, bo'ysunganligidan keyin chiqadigan mukofot bu ollohu alam